Yo'q, yerga tushgan shu qilib. Og'aylar taka tushgan yo'q, hali men aytganim yo'q-da. Ana rahmat, halol sayib polvon. Og'aylar yana sidiratmaga ki, boshqa Janubiyga 2. Bostir. Yerga tushdimi taka? Men ko'rayin bayroqdor. Tushdimi? Takani menga olib kel, menga. Men ko'rayin, Janubiy 2. Boshqadan Janubiy polvonga bugun gilam pullar taqdir qilib, og'aylar qani ho'kizlar ham taqdir qilar. Kerak. Hazırga aytilgan sidiratmani boshqidiqdan Qodir polvon Janubiy polvon 0,5 million madana gilamni xoppa qilib tashladi. Tagidagi ot. Qobil akani og'aynilar torashasi, keyingi xorashani minasan. Ol. Mirsaid akamni hisobidan hozir takani yotgan joyini aytaman. Ey, takani menga olib kel, men ko'rayin deyapman. Ey, meni vosh podvat qilding bugun o'rtakash. Men ko'rmasam takani. Ana Murod aka Alisherga tashlating, bu sidratma. Ikkinchi qo'li. Birinchi janada taqdir qildi. Og'aylar 82 gruppani hisobidan taka tushdi. Ol 200 ming, ol 400 ming, ol 500 ming, ol hammasi bekor bir bakalishga pul 600 ming ichida sanab ko'rildi. Haydashibin. Og'aylar yerda varenka qilma o'rtakashini turibdi. Taka ko'tarildi. Qoldi taka. Bering, bering Qosim aka. Yaxshi. Taka tashlandi ki. Ha, o'rtakash bayroq ko'tarib qo'yibdi xo'p. Javohir kelaverdi endi, Javohir. E'tirozingga bola borma. Chaqirdikmi ki, Murod bayroq ko'tarib qo'ydi, kechigib bordi. Erali polvonni o'g'li. Said Murod polvonning nevarasi Erali polvon, rahmat. Anvar polvon shogirdi. Qosim Qani aka. 82 puli. Qosim aka. Og'aylar 8-martadan Akram departamenti Muhammad Shohni zoti ham halol. Ey, aytilganim yo'q deyapman men ey. 40 halol harom deyapmiz-da. Chirib aytinglar ey. 8- birga og'aylar tolib birga teng. Narkisi men ukam bo'ladi ko'p. Yaxshi, bitta-bitta gapiringlar. Gapiring. Gapir. Patrondan Javohirjon bizni chaqiryapmiz, reklama qilyapmiz, to'g'ri tushunishimiz kerak bir-birimizni.